Rossiyalik mashhur qo'shiqchi Yuriy Shatunov vafot etdi. U 48 yoshda edi. Bugun tunda tez yordam karetasida Yuraning yuragi to'xtadi, degan TASS muxbiriga qo'shiqchining matbuot kotibi Arkadiy Kudryashov. San'atkorning o'limiga o'tkir yurak yetishmovchiligi sabab bo'lgani aytilmoqda. Yuriy Shatunov 90-yillarning mashhur guruhi bo'lgan Laskvi May guruhi solisti edi. Bo'lajak yulduz 1973-yil Boshqirdistonda tug'ilgan. Ota-onasi erta ajrashgan, 12 yoshda onasi vafot etgach Shatunov bolalar uyida katta bo'lgan. U yerda Sergey Kuznetsov bilan do'stlashib, keyinchalik birgalikda Laskvi May guruhiga asos solishgan. U 1986-1991-yillarda ushbu guruh solisti bo'lgan. Guruhning boshqa a'zolari ham Orenburgdagi bolalar uyi tarbiyalanuvchilari edi. Andrey Razin rahbarlik qilgan Laskvi Mayda bir necha solistlar bo'lgan. Guruh oyiga o'nlab konsertlar bergan, ba'zida bir vaqtning o'zida bir necha chiqishlar qilgan. 1991-yilda Shatunov Laskvi Mayni tark etadi va yakka xon faoliyatini boshlaydi. Shatunov ketganidan keyin uning sobiq guruhi ham, u ham avvalgi kabi mashhurlik darajasigacha chiqa olmaydi. Shatunov Belle Rose, Ne bo'lsa va Sedaya Noch qo'shiqlar bilan ayniqsa mashhur edi. Qo'shiqchi 90-yillar oxirida Germaniyada yashagan, ammo keyin Rossiyaga qaytgan edi.